Voy, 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 voy. Voy, Sovuqda kim ko'cha Voy, supuradi? supurmoqchi edim, Ketdik. Oyijon, voy. Ha, bilaman, oyi, men ham sizlarni sog'indim. Bilmayman, qachon borishimni oyijondan so'rashim kerak-da. Kim? Ha, Kim telefon? o'tiribmiz. Oyingmi? Ha, oyijon, oyim edi-da. Voy, so'rab o'tirma. Xohlagan kuning borishing mumkin. Bugun borasanmi? Bor. Bemalol. Oyijon, Oh. agar anaqa uyga ketsam, nima ovqat qilib ketay kechqurunga, yeyishinglarga? Qanaqa ovqat? Bemalol ketavermaysanmi? Ko'chadan zakaz qilamiz. Zakaz hamma yoqda tiqilib yotibdi ovqat. Bor, bemalol ketaver. Voy, soat 10 bo'libdi. Nima deb chiqsam ekan? Nimaga turg'izmay ketadilar mani? Voy, oyijon, uxlab qolman-da. Kechasi kech uxlaganim uchun. Nimaga turding? Hali vaqtli bo'lsa, endi 10 bo'ldi, bolang uxlayapti. Yo'q, ey, oyijon, soat 10 bo'ldi. Kech Soat 12 da tursa ham bo'ladi. Ovqat solib qo'yaman, birga ichamiz. Bor, bor, bor.